Okalar, olib qolingan qorabay Gentra mashinamiz tayyor bo'ldi. Nima сиденье qo'yganimiz обзор ini bitta sizlarga обзор ini ko'rsatmasam bo'lmaydi. O'zinglar ungacha bitta layk aymasdan kuzatib turib turasizlar. Qoraga qora без номер nima deyapti, mana buni qaranglar. Qoraga qora qizil choklari bilan rostakasini AMG limitda chiqargan Mercedes W205 сиденья sini rostakasini qo'yib berganmiz. Malibu barlari bilan беспритык zavod tushgan. Ko'rayotgansizlar, Malibu 2 rul. Lekin orqa har doimgidek gektar akalar, подстаканчик bar. Xullas, сиденье salonni ichi boru, кожа bilan to'lgan. Ishoninglar, mana bu сиденье yengilligidan коробка dan ochib berganmiz, упаковка salafandan ochib berganmiz. Hozir o'tirib ko'rsataman. Akalar, mana komfort, mana komfort. Bu yerda maqtab сиденье ham sotish emas. Rostakasm komfort xohlaysizmi? Keling. Hozirgi paytda bilasizlar, номер один ham bo'lib turibdi. Hamma qo'ydirgandan keyin, ishoninglar, mashinadan tushginglar ham kelmay qoladi. Mashinadan zerikib ham qolmaysiz. Ani uzoq yo'lga yuradigan odamlar charchab qoladi. Charchamaysiz. Bunaqa narsani unutasiz. Yana ham mashina haydagisi kelaveradi. O'sha komfortni qo'ydirganingizdan keyin. Maqsad bu yerda сиденье mizni o'tkazishda emas. Rostakasm komfort xohlaysizmi? Keling. Hamma narsa o'zingiz qo'lingizda. Komfortni xohlasangiz, kelsangiz, inshaalloh mana shunaqa birinchi o'rinda komfort, ikkinchi o'rinda mana bu salon turishini qarang. Даже кожа larni hidi kelib turibdi. Ya'ni mashinani masla, o'zi mashinani o'zi yangiga, biz yangiga yangisini qo'yib beramiz. Kelasizlar, inshaalloh qo'limizdan kelgancha zo'r-zo'r narxlarda qo'yib beramiz. O'zingiz eski сиденье ngizga замен qilsangiz, замен ga baribir arzonroq tushadi. Komfort tuzib xizmat etadi. Buni ming marta ko'rganda, eshitganda bir marta kelib qo'ydirib ketganingiz o'shandagina biroz komfortni sezasiz. Rostakasm degan.